Bugun men sizlarga juda muhim masalani tushuntirib beraman. 1 noyabrdan pensiya oluvchilar hayotida nimaga e'tibor kuchayadi? Kimning puli kechikishi mumkin? Kimning pensiyasi vaqtincha to'xtab qolishi mumkin va eng asosiysi. Bunday vaziyatga tushmaslik uchun hozirdan nima qilish kerak? Bu ma'lumot har bir pensionerga, pensioner ota-onasi bor farzandlarga, nogironlik nafaqasi oluvchilarga, boquvchisini yo'qotgan oilalarga va bank kartasi orqali pensiya oladigan barchaga tegishli. Men sizni qo'rqitish uchun emas, aniq tushuntirish uchun gapiryapman. Chunki odamlar orasida 21 noyabrdan pensiyalar kesiladi. Hammani bankka o'tkazishadi, hujjati to'g'ri bo'lmasa pul bermaydi. Uyda yotgan qariyalar pensiyasiz qoladi degan gaplar ko'paydi. Mana shu gaplarning qaysi biri haqiqatga yaqin, qaysi biri bo'rtirilgan. Qaysi joyda haqiqatan xavf bor, barchasini oddiy tilda aytib beraman. Iltimos, hozirroq kanalga obuna bo'ling. Videoga like bosing. Chunki bunday ma'lumotni o'z vaqtida bilgan odam o'z pulini, asabini va vaqtini asrab qoladi. Avval qanday edi? Ko'pchilik pensionerlar pensiyasini odatdagidek har oy olardi. Kimdir bank kartasiga, kimdir pochta orqali naqd pul shaklida, kimdir ishonchnoma orqali farzandi yoki qarindoshi yordamida olardi. Hujjatlarda kichik xato bo'lsa ham ayrim hollarda bu xato ko'p vaqt sezilmay yurardi. Masalan, pasport almashtirilgan, lekin pensiya bo'limiga yangi ma'lumot yetkazilmagan. Yashash manzili o'zgargan, lekin tizimda eski manzil qolgan. Bank kartasining muddati tugagan, lekin pensioner buni bilmagan. Nogironlik muddati tugagan, lekin qayta ko'rikka borish kechikkan. Bunday holatlar ilgari ham muammo bo'lgan. Lekin hamma joyda bir xil darajada qat'iy tekshirilmagan. Endi nima o'zgardi? Asosiy o'zgarish shundaki, pensiya va nafaqa to'lovlarida ma'lumotlarni tekshirish, bazalarini solishtirish, shaxsni aniqlash va hujjatlarning haqiqiyligini nazorat qilish kuchayadi. Ya'ni pensiya olish huquqi bor odam pensiyasiz qolmaydi, lekin uning hujjatida, bank ma'lumotida, yashash holatida yoki huquqini tasdiqlovchi ma'lumotida muammo bo'lsa, to'lov vaqtincha kechikishi yoki to'xtatilishi mumkin. Men buni juda aniq aytaman. Bu hammaning pensiyasi kesiladi degani emas. Bu hujjatlar tartibsiz. Ma'lumotlari bir-biriga mos kelmaydigan, tasdiqlanishi kerak bo'lgan holatlari bor odamlar xavf zonasida degani. Eng katta muammo shunda, ko'p pensionerlar o'z hujjatlarida xato borligini pul kelmay qolganidan keyin biladi. Men esa sizga aynan pul kelmay qolmasidan oldin qanday tekshirish kerakligini tushuntirmoqchiman. Birinchi navbatda pensiya to'lovi 3 ta asosiy narsaga bog'liq. Shaxsning kimligi to'g'ri aniqlangan bo'lishi, pensiya olish huquqi saqlanib qolgan bo'lishi, pul tushadigan yo'l, bank karta yoki pochta tartibi ishlayotgan bo'lishi kerak. Shu 3 ta zanjirning bittasida uzilish bo'lsa, pensioner nega pulim kelmadi deb sarson bo'ladi. Masalan, birinchi holat. Olibek yoshli otaxon pensiyasini bank kartasiga oladi. U pasportini ID kartaga almashtirgan, lekin bankda eski pasport ma'lumoti turibdi. Pensiya tizimida esa yangi hujjat ko'rinadi. Bank xavfsizlik sababli ayrim amaliyotlarni cheklashi mumkin. Natijada pul hisobga tushgan bo'lsa ham, karta orqali yechishda muammo chiqadi. Otaxon buni pensiyamni kesibdi deb o'ylaydi. Aslida esa hujjat ma'lumotlari yangilanmagan bo'ladi. Ikkinchi holat, 74 yoshli onaxon avval pensiyasini pochta orqali uyga olgan. Keyin bir necha oy qizning uyida yashagan, manzili o'zgargan. Lekin rasmiy ro'yxat va yetkazib berish manzili aniqlashtirilmagan. Pochta xodimi eski manzilga boradi. Odamni topolmaydi. To'lov qayta rasmiylashtirishga tushadi. Onaxon pulimni bermayapti deydi. Lekin asl sabab manzil va olish tartibi aniq emas. Uchinchi holat, nogironlik nafaqasi oladigan fuqaroning tibbiy ko'rik muddati tugagan. U oldin ham olardim-ku, yana kelaveradi deb o'ylagan. Lekin nogironlik bo'yicha to'lovlar ko'pincha ma'lum muddatli xulosa asosida beriladi. Agar qayta ko'rikdan o'tish muddati o'tib ketsa, tizim to'lovni davom ettirish uchun yangi tasdiqni kutadi. Bu yerda ham odam huquqidan butunlay ayrildi degani emas, lekin hujjat yangilanmaguncha pul kechikishi mumkin. 4-holat, boquvchisini yo'qotganlik, pensiyasi yoki nafaqasi olayotgan oilada bola 12 yoshga to'lgan. Agar u kunduzgi ta'limda o'qiyotgan bo'lsa, ayrim hollarda huquq davom etishi mumkin. Lekin o'qish joyida ma'lumotnoma kerak bo'ladi. Agar o'qish ma'lumotnomasi vaqtida topshirilmasa, to'lov to'xtashi mumkin. Keyin odam nima uchun oldin berib, endi bermay qo'ydi deydi. Sabab oddiy. Bola yosh bo'yicha yangi holatga o'tdi. Endi huquqni boshqa hujjat bilan tasdiqlash kerak. Menimcha,
Birinchi xavf guruhida hujjatini yaqinda almashtirgan pensionerlar turadi. Pasport o'rniga ID karta olgan, familiyasi o'zgargan, nikoh yoki ajrim sababli hujjat ma'lumotlari o'zgargan. JSH raqamida yoki tug'ilgan sanada xato bor odamlar albatta tekshirtirish kerak. Bir harfdagi farq ham ba'zan tizimda boshqa odam sifatida ko'rinishiga olib keladi. Ikkinchi xavf guruhida bank kartasi bilan muammosi borlar. Karta muddati tugagan bo'lsa, karta bloklangan bo'lsa, PIN kod unutilgan bo'lsa, bank hisob raqami yopilgan bo'lsa, pensioner kartani yo'qotgan bo'lsa, pul tushishi yoki yechilishida muammo bo'ladi. Men ko'p ko'rgan vaziyat. Pensioner pensiya kelmadi deydi. Banka bo'lsa pul kelgan, lekin karta muddati tugagani uchun foydalana olmayapti. Uchinchi xavf guruhida ishonchnoma orqali pensiya oldiradiganlar. Masalan, otaxon yura olmaydi. Pensiyasini o'g'li oladi. Ishonchnomaning muddati tugagan bo'lsa yoki u noto'g'ri rasmiylashtirilgan bo'lsa, pul berilmaydi. Bu yerda maqsad pensionerni qiynash emas. Uning pulini boshqa birov noqonuniy olib ketmasligini ta'minlash. Lekin amalda qarindoshlar buni vaqtida tekshirmasa, pensioner bir oy yoki 2 oy pul kutib qolishi mumkin. 4-chi xavf guruhida chet elda yashab turgan yoki uzoq muddat boshqa hududda bo'lgan pensionerlar. Agar odam rasmiy yashash holatini, tirikligini, bank ma'lumotini, pensiya olish huquqini vaqtida tasdiqlamasa, tizimda savol paydo bo'ladi. Ayniqsa uzoq vaqt davomida pensioner shaxsan ko'rinmagan, faqat karta orqali pul yechilgan holatlarda nazorat kuchayishi tabiiy. 5-xavf guruhida yolg'iz yashovchi, yoshi katta. Telefon ishlatmaydigan, SMS xabarni o'qimaydigan, bank ilovasidan foydalana olmaydigan pensionerlar bor. Ular ko'pincha muammoni kech biladi. Masalan, bank kartangiz muddati tugayapti deb xabar yuborgan. Lekin pensioner oddiy telefon ishlatgani uchun ko'rmagan. Pensiya bo'limi hujjat so'ragan, lekin xat eski manzilga ketgan. Shuning uchun farzandlar ota-onasining hujjatlarini kamida yiliga 1-2 marta tekshirishi shart. Agar sizning hujjatlaringiz to'g'ri bo'lsa, bank kartangiz ishlayotgan bo'lsa, yashash manzilingiz aniq bo'lsa, pensiya olish huquqingiz bo'yicha hech qanday muddatli hujjat tugamagan bo'lsa, siz vahima qilishingiz shart emas. Pensiya bu odamning qonuniy huquqi. Yoshga doir pensiya oladigan, mehnat staji hisoblangan, hujjatlari to'liq pensionerlar faqat ma'lumotlarni tartibda ushlab turishi kerak. Masalan, 2000 yoshli pensioner har oy kartasiga pul oladi. ID kartasi bankda yangilangan, telefon raqami o'z nomida, karta muddati yana 2 yil bor, manzili o'zgarmagan. Bunday odamning qo'rqishiga sabab yo'q. Lekin baribir men unga ham bank kartasining muddatini, SMS xabarnomasini, pensiya tushgan sanani tekshirib borishni maslahat beraman. Yana bir misol, onaxon uyda yotib qolgan. Lekin farzandlari ishonchnomani to'g'ri rasmiylashtirgan. Shifokor hujjatlari bor, pochta yoki bank orqali olish tartibi aniq. Bunda ham pensiya to'xtashi kerak emas. Muammo faqat ishonchnoma muddati tugasa, shaxsni tasdiqlovchi ma'lumotlar yangilanmasa yoki pulni olayotgan odamda vakolat bo'lmasa chiqadi. Endi ko'pchilik bilmaydigan nozik masalalarga o'tamiz. Birinchi nozik joy, ortiqcha to'langan pul. Agar tizim keyinroq aniqlasa, odamning huquqi tugagan, lekin pensiya yoki nafaqa yana bir necha oy to'langan, davlat ortiqcha to'langan summani qaytarishni talab qilishi mumkin. Masalan, o'quvchisini yo'qotganlik nafaqasini olayotgan talaba o'qishni tashlab ketgan, lekin bu ma'lumot vaqtida berilmagan. 3 oy davomida 6000 so'mdan to'lov bo'lgan bo'lsa, jami 20.800.000 so'm ortiqcha to'lov hisoblanishi mumkin. Keyin bu pulni qaytarish masalasi chiqadi. Ikkinchi nozik joy, vafot etgan pensionerning kartasidan pul yechish. Bu juda jiddiy masala. Ba'zi oilalarda odam vafot etadi, lekin kartasiga pensiya tutsa, qarindoshi baribir oilaga kerak deb yechib oladi. Men ochiq aytaman, bunday qilish mumkin emas. Vafot holati ro'yxatga olingandan keyin ortiqcha tushgan pul qaytarilishi kerak bo'lishi mumkin. Agar bilat turib yechib olingani aniqlansa, bu huquqiy muammo keltirib chiqaradi. Uchinchi nozik joy, bir odam nomiga keladigan pulni boshqa odam nazorat qilishi. Pensionerning kartasi farzandida, PIN kodi qo'shnida, telefon raqami boshqa qarindosh nomida bo'lsa, bu xavfli. Pensioner pulini o'zi bilmay qolishi, firibgarlik bo'lishi yoki bank tekshiruvida savol berishi mumkin. Men har doim aytaman, karta pensionerniki bo'lsa, telefon raqami ham imkon qadar o'sha odamning yoki ishonchli yaqinining nazoratida bo'lsin. Lekin hammasi qonuniy va ochiq bo'lsin. 4-nozik joy, qarzdorlik va ijro hujjatlari.
Ba'zi pensionerlar bank kartasiga pul tushishi bilan qaysidir qarzdorlik uchun yechib olinayotganini ko'radi. Bu pensiya kesildi degani emas. Bu bank, sud qarori, aliment, kredit yoki boshqa ijro hujjati bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Bunday vaziyatda pensiya bo'limiga emas. Avvalo bankka va majburiy ijro organlariga aniqlik kiritish kerak. 5-nozik joy. Firibgarlar. 11 noyabr yangi tartib tekshiruv degan gaplar chiqqanda firibgarlar faollashadi. Ular telefon qilib pensiyangiz to'xtab qolmasligi uchun kartangiz raqamini ayting. SMS kodini ayting. Biz pensiya jamg'armasidamiz, ma'lumot yangilaymiz deyishishi mumkin. Men qat'iy ogohlantiraman. Hech kimga SMS kod bermang. Karta pin kodini aytmang. Kartaning to'liq ma'lumotini yubormang. Davlat idorasi yoki bank xodim hech qachon sizdan SMS kodini so'ramasligi kerak. Endi eng muhim qism nima qilish kerak? Men sizga aniq ketma-ketlik beraman. Birinchi qadam. Shaxsiy hujjatlarni tekshiring. Pasport yoki ID kartangiz amaldami? Undagi ism, familiya, pensiya hujjatlaridagi ma'lumot bilan bir xilmi? Tug'ilgan sana to'g'rimi? Shir raqami to'g'rimi? Bularni solishtiring. Agar yaqinda hujjat almashtirgan bo'lsangiz, pensiya bo'limi va bankda yangi hujjat ma'lumotlari yangilanganini tekshiring. Ikkinchi qadam, bank kartangizni tekshiring. Kartaning amal qilish muddati qachon tugaydi? Karta bloklanmaganmi? Telefon raqami to'g'ri ulanganmi? SMS xabarnoma ishlayaptimi? Agar karta muddati tugayotgan bo'lsa, bankka borib oldindan yangilang. Pensioner kartasi yo'qolgan bo'lsa. Darhol bankka xabar bering va yangi karta rasmiylashtiring. Uchinchi qadam, pensiya tushadigan hisobni aniqlashtiring. Ba'zi odamlarning eski kartasi yopilgan, lekin pensiya hali o'sha hisobga bog'langan bo'lishi mumkin. Bankdan hisob raqamingiz faol ekanini so'rang. Agar boshqa bankka o'tmoqchi bo'lsangiz, pensiya to'lovini yangi hisobga o'tkazish uchun rasmiy ariza yozish kerak bo'ladi. 4-qadam, yashash manzilingizni tartibga keltiring. Agar siz boshqa tumanga ko'chgan bo'lsangiz, farzandingiznikida yashayotgan bo'lsangiz, ro'yxatdan o'tgan manzilingiz bilan real yashash joyingiz farq qilsa, pensiya yetkazib berish tartibini aniqlashtiring. Ayniqsa, pochta orqali naqd oladiganlar buni kechiktirmasin. 5-qadam, muddatli hujjatlarni tekshiring. Nogironlik bo'yicha tibbiy xulosa, o'quvchisini yo'qotganlik bo'yicha o'qish ma'lumotnomasi, vasiylik hujjati, ishonchnoma. Bularning muddati bormi? Tugamaganmi? Albatta qarang. Muddati tugashidan oldin yangilash eng to'g'ri yo'l. Chunki tugagandan keyin qayta tiklash ko'proq vaqt oladi. 6-qadam, agar pensioner yura olmasa, uyda yotgan bo'lsa, buni rasmiylashtiring. Farzandlar shunchaki onam yura olmaydi deb aytish yetmaydi. Kerak bo'lsa, shifokor ma'lumotnomasi, ishonchnoma, vakil orqali murojaat qilish tartibi, uyga xizmat ko'rsatish imkoniyati haqida pensiya bo'limidan so'rang. Har bir hududda amaliy tartib biroz farq qilishi mumkin. Lekin asosiy qoida bitta, vakolat hujjat bilan tasdiqlanishi kerak. 7-qadam. Barcha hujjatlardan nusxa tayyorlang. Men tavsiya qiladigan ro'yxat: pasport yoki ID karta nusxasi, pensiya guvohnomasi yoki pensiya hujjatlari, bank karta rekvizitlari, telefon raqami, yashash manzili. Nogironlik bo'lsa tibbiy hujjat, ishonchnoma bo'lsa uning nusxasi, o'quvchisini yo'qotganlik bo'lsa o'lim guvohnomasi va o'qish ma'lumotnomasi, kerak bo'lsa nikoh yoki ajrim hujjatlari. Hujjatlarni bitta papkada saqlang. Farzandlar ham qayerda turganini bilsin. 8-qadam. Muammo chiqsa og'zaki gap bilan cheklanib qolmang. Pensiya bo'limiga borganingizda ariza yozing. Arizada mening pensiya to'lovim qaysi sababga ko'ra kechikdi yoki to'xtatildi, yozma tushuntirish berishingizni so'rayman deb yozish mumkin. Arizaning nusxasiga qabul qilingan sana va raqam qo'ydirib oling. Shunda murojaatingiz yo'qolib ketmaydi. 9-qadam, agar bank muammosi bo'lsa, bankdan yozma ma'lumot so'rang. Pul tushmaganmi yoki tushgan, lekin karta muammosimi degan savolga aniq javob oling. Ko'pincha odam pensiya bo'limiga boradi, u yer pul o'tkazilgan deydi. Bankka boradi, bank karta blokda deydi. Shuning uchun qaysi zanjirda muammo borligini aniqlash kerak. Pensiya hisoblanmadimi, o'tkazilmadimi? Bankda turibdimi yoki karta ishlamayaptimi? 10-qadam, firibgarlardan himoyalaning. Agar kimdir telefon qilib 11 noyabrdan pensiyangiz to'xtaydi, ma'lumotni yangilash uchun SMS kodni ayting desa, darhol qo'ng'iroqni uzing. Bankning rasmiy raqamiga o'zingiz qo'ng'iroq qiling. Pensiya bo'limiga borib yoki rasmiy ishonch telefonlari orqali aniqlashtiring. Hech qachon qo'rquv bilan qaror qilmang. Tasavvur qiling.
59 yoshli pensioner oyiga 1.200.000 so'm pensiya oladi. Uning kartasi 21 noyabr atrofida tugaydi. U buni bilmaydi. Pensiya hisoblanadi, lekin karta orqali yecha olmaydi. Bir hafta asabiylashadi. Qarindoshlar pensiyani to'xtatibdi deb o'ylaydi. Aslida esa bankka borib yangi karta olish kerak edi. Agar u buni bir oy oldin tekshirganda hech qanday muammo bo'lmasdi. Yana bir vaziyat. 62 yoshli ayol boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha nafaqa ham oladi. Farzandi kollej yoki oliy ta'limda o'qiydi. Bola Uringdagi yoshga to'lgandan keyin o'qish ma'lumotnomasi talab qilinadi. Onaxon buni bilmagan. To'lov to'xtaydi. Keyin ma'lumotnoma olib boradi. Huquqi bo'lsa qayta tiklanadi, lekin vaqt ketadi. Demak, muammo huquq yo'qligida emas, hujjat vaqtida berilmaganida. Yana bir misol, Tagmas yoshli otaxonning pensiyasini nabirasi kartadan yechadi. Otaxonning telefoni yo'q. SMS nabiraning telefoniga keladi. Bir kuni karta bo'yicha shubhali operatsiya bo'ladi yoki bank ma'lumotini yangilashni so'raydi. Otaxon shaxsan bora olmaydi. Nabirada esa rasmiy ishonchnoma yo'q. Natijada pul bor, lekin foydalanish qiyinlashadi. Agar oldindan notarial ishonchnoma rasmiylashtirilganida yoki bank bilan vakillik masalasi aniqlashtirilganida bunday muammo bo'lmasdi. Yana bir og'ir misol. Pensioner vafot etadi, lekin oilasi bu haqda darhol rasmiy ishlarni tugatmaydi. Keyingi oy karta pul tushadi va kimdir yechib oladi. Keyinchalik tizim vafot sanasini aniqlaydi va ortiqcha to'lovni qaytarishni talab qiladi. Oilada mojaro chiqadi. Biz bilmagandik, pul kerak edi. Lekin qonuniy tomondan bu juda nozik masala. Shuning uchun vafot holatida barcha to'lovlarni qonuniy tartibda rasmiylashtirish kerak. Men pensionerlarga va ularning farzandlariga shuni aytaman. 21 noyabrdan qo'rqish emas, tartibga kelish kerak. Hujjat tartibli bo'lsa, bank kartasi ishlasa, ma'lumotlar mos bo'lsa, pensiya sizning huquqingiz sifatida davom etadi. Lekin mening ishim o'zi yuraveradi deb e'tiborsiz qolsangiz, kichik xato katta muammoga aylanadi. Agar pensiya bo'yicha savol bo'lsa, birinchi navbatda yashash joyingizdagi pensiya bo'limiga murojaat qiling. O'zingiz bilan ID karta yoki pasport, pensiya hujjati, bank karta rekvizitlari, kerakli qo'shimcha hujjatlarni olib boring. Agar bora olmasangiz, vakilingiz ishonchnoma bilan borsin. Agar bank kartasi ishlamasa, bank filialiga boring. Pensiya tushadigan, hisobim faolmi? Kartam muddati tugamaganmi? Blok bor yo'qmi? Telefon raqamim to'g'rimi deb so'rang. Imkoningiz bo'lsa, bankdan rekvizitlarni qog'ozga chiqarib oling. Agar nogironlik hujjati bilan bog'liq masala bo'lsa, tibbiy ko'rik muddati va tegishli komissiya tartibini oldindan aniqlang. Muddati tugashini kutmang. Chunki bir kunlik kechikish ham to'lov grafikiga ta'sir qilishi mumkin. Agar boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha to'lov bo'lsa, bolalarning yoshi, o'qish shakli, ma'lumotnoma muddati, oilaviy holat o'zgarishlarini tekshiring. Har bir o'zgarish to'lov huquqiga ta'sir qilishi mumkin. Agar sizga pensiyangiz ortiqcha to'langan deyishsa, darhol vahima qilmang. Yozma hisob kitob so'rang. Qaysi oylar uchun qancha summa, qaysi sabab bilan ortiqcha hisoblangan? Agar rozi bo'lmasangiz, belgilangan tartibda e'tiroz bildiring. Hech qachon tushunmasdan turib hujjatga imzo qo'ymang. Men bugun sizga eng muhim narsani tushuntirdim. 21 noyabrdan keyin asosiy xavf pensiyaning o'zida emas, hujjat, bank, manzil, ishonchnoma va huquqni tasdiqlovchi ma'lumotlardagi tartibsizlikda. Kimning hujjati joyida bo'lsa, u ortiqcha qo'rqmasin. Kimda xato? Muddati tugagan karta, yangilanmagan pasport, noto'g'ri manzil. Muddati o'tgan ishonchnoma yoki tasdiqlanmagan nafaqa huquqi bo'lsa, hozirdan harakat qilsin. Mening tavsiyam oddiy. Bugunoq pensioner ota-onangizning hujjatlarini ko'rib chiqing, bank kartasi muddatini tekshiring, pensiya bo'limi va bankdagi ma'lumotlar mosligini aniqlang. Muammo chiqsa, yozma murojaat qiling va javobni hujjat bilan oling. Shunda hech kim sizni sarson qila olmaydi. Sizda pensiya kechikishi, karta muammosi, ishonchnoma yoki hujjat yangilash bo'yicha tajriba bo'lganmi? Izohlarda yozing, boshqalarga ham foydasi tegadi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu videoni pensioner qarindoshlaringizga yuboring. Chunki bitta vaqtida ko'rilgan video kimningdir bir oylik pensiyasini, asabini va vaqtini saqlab qolishi mumkin.